Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, yaxshimisizlar? Bizani kuzatib turgan insonlar. Sizlarga bizga tayyorlanadigan ko'chatlarimizni ko'rsatib o'tjakman. Shu 1 metr keldini. Har xil sortlaridan bor: турецкий коралли, shaftollarimiz, американский, fantaziya degan sortlari bor, shaleli. Anjir shaftolini shaleli xili sortlari bor. Olmurta sapilgan nashvatilarimiz, pink lady olmalarimiz. Xullas, sortlari ko'p, soni ham ko'p. Ya, meva solib turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Ko'chatlarimizga 100% garantiya beriladi, do'stlar. Gektar ekasizlarmi? Sifatini, o'zini 100% garantiya beramiz. Xudo xohlasa, noyabr, dekabr oyida savdosi boshlanadi. Gektar ekaman degan odamlar ham topib beramiz. Yana ko'rishingiz mumkin, olmuta sapilgan nashvatlarimiz, pink lady olmalarimiz har xil sortlaridan bor. Bir laykdan chiqmasin, obuna bo'lishni unutmanglar. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, yaxshimisizlar? Bizani kuzatib turgan insonlar. Sizlarga bizga tayyorlanadigan ko'chatlarimizni ko'rsatib o'tjakman. Shu 1 metr keldini. Har xil sortlaridan bor: турецкий коралли, shaftollarimiz, американский, fantaziya degan sortlari bor, shaleli. Anjir shaftolini shaleli xili sortlari bor. Olmurta sapilgan nashvatilarimiz, pink lady olmalarimiz. Xullas, sortlari ko'p, soni ham ko'p. Ya, meva solib turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Ko'chatlarimizga 100% garantiya beriladi, do'stlar. Gektar ekasizlarmi? Sifatini, o'zini 100% garantiya beramiz. Xudo xohlasa, noyabr, dekabr oyida savdosi boshlanadi. Gektar ekaman degan odamlar ham topib beramiz. Yana ko'rishingiz mumkin, olmuta sapilgan nashvatlarimiz, pink lady olmalarimiz har xil sortlaridan bor. Bir laykdan chiqmasin, obuna bo'lishni unutmanglar.